Assalomu alaykum, hurmatli hamkorlar. Hozir biz etikaga bag'ishlangan, axloq bo'limi bag'ishlangan vebinarimizni boshlaymiz. Boshida savollaringizni yig'ib tursalaringiz, oxiriga borganda o'zingiz qiziqtirgan savollarni berishing imkoni bo'ladi. Hozir men tezlik bilan prezentatsiyamni, o'zimni slaydlarimni tugataman. Savollarga ko'pgina vaqtni ajratishim uchun. Hozir nima qilindi? Asosiy punktlar bilan tanishtirib o'taman. Keyin o'zingizni qiziqtirgan savollar berishingiz mumkin bo'ladi. Ariflar axloq kodeksi. Bizning kompaniyamiz kodeks sizni biznesingizni himoya qilish uchun yaratilgan bir hujjat hisoblanadi. Ariflar axloq kodeksi bilan siz o'zingizni shaxsiy kabinetingizda tanishib chiqishingiz mumkin. Hozir bir daqiqa. Batafsil ma'lumotni o'zingizda kabinetingizda berilgan bo'ladi. Shaxsiy kabinet, Mo'y biznes, Plan Uspeh, axloq kodeksi yoki mana bu silka orqali o'tishingiz mumkin. Tilda almashtirasiz, ikkita til, o'zbekcha, rus tilida berilgan. To'liq tanishib chiqishingiz mumkin bo'ladi. Axloq bo'limi vazifalari bu hozir ishlab kelayotgan funksiyalarimga nimalar kirishini aytib o'taman. Arizalar bilan ishlash tartibi. Birinchi navbatda raqam meros qoldirish, oilaviy biznesni ro'yxatdan o'tkazish, tugatish, mamlakat o'zgartirish, homiyni almashtirish, terminatsiyaga rad etish, yaqin qarindoshlar qayta ro'yxatdan o'tkazganligi, 2 martali ro'yxatdan qayta o'tkazish muammolari, internet makonida ijtimoiy tarmoqlar va internet makonidan tashqari qoidadan buzarliklar yo'l qo'ygan brend hamkorlar ushlash, mahsulotlarni noqonuniy tarqatish, sotish va qayta sotish muammolari. Barcha savollar, so'rovlar, murojaatlar quyidagi elektron manzilga yuborishingiz mumkin. Qo'limdan kelgancha hamma savollaringizga javob qaytaraman. Saytdagi yangiliklar. Saytda hozir ko'pgina yangiliklar kiritdim. Bu barchasi hammasi bizning hamkorlarimiz uchun yaratilgan qulaylik. Katta yangiliklardan biri, hamkorimiz uchun qulayliklardan biri axloq bo'limining sahifasi. Buni kirishingiz uchun o'zingiz kabinetingizda mening biznesim, tuzilmani boshqarish, axloqiy savollar. Bu yerda siz ariza va qoida bilan tanishib chiqishingiz mumkin. Keyingi haftadan keyingi har bir blokni yonidan namuna arizani qanday to'g'ri to'ldirish namunasi qo'shiladi. Bu sizlar uchun yaratilayotgan yana bir qulaylik. Bu sahifamizda 2.0 varianti deb hisoblaymiz. Bu yerda elektron manzil berilgan, bo'linma ishlash vaqti va dam olish kunlari hammasi berilgan. Bundan tashqari axloqiy xabarnoma chiqaraman har chorakda. Birinchi xabarnoma iyunda chiqdi, hozirgi xabarnoma, ikkinchi xabarnoma oktyabrga mo'ljallangan. Bu yerdan tanishib chiqishingiz uchun partnyor chatida berilgan, saytga ham yuklangan. Saytdan olishingiz uchun shaxsiy kabinet, Mo'y biznes, Plan Uspeh, axloq xabarnomasi. Bu yerda axloq bo'limining qilgan ishlari, nimalar bilan shug'ullandi, nimalarni yo'qotdi, nimalarni blok qo'ydi, nimalarni bilan statistikasi bilan tanishib chiqishingiz mumkin. Axloq kodeksining asosiy punktlari. Bu yerda asosiy punktlardan biri terminatsiya. Ko'pgina hamkorlarimiz terminatsiyada xatoliklarga yo'l qo'yishmoqda. Chunki terminatsiya vaqtini aniq bilishmaydi, qachon terminatsiya bo'lganini va 2 marta ro'yxatdan o'tish qo'yish holatlari ham kuzatilmoqda. Ta'kidlab o'taman, terminatsiya vaqti bizda faqat 14 katalog va 17 ta katalog. Bizda 34 katalog endi yo'q. Faqat 4 katalog va 17 ta katalog. Ro'yxatdan o'tgan paytda yangi hamkor bitta ham buyurtma joylashtirmagan bo'lsa, bu avtomatik tarzda 4 katalog davomida terminatsiyaga uchratiladi. Agar brend hamkor buyurtma joylashtirib to'lamagan bo'lsa yoki to'lash vaqti tugagan bo'lsa, bu hamkorimiz aktiv holatda bo'lgani hisoblanadi va 17 ta katalog davomida terminatsiyaga uchratiladi. Uzr, mana bu yerda xatolik ketgan 3%. Bu 17 ta katalog hamma unvondan tortib prezidentgacha tortib hammasiga 17 ta katalog davomida terminatsiyaga uchratiladi. Mana bu oddiy holat, buyurtma yo'q sizda.
Bu holatda hamkorimiz to'rt katalog davomida terminatsiyaga uchratiladi. Agar mana bunday holatga ko'z tushadigan bo'lsa, bu holatda aktiv holat hisoblanadi va 17 katalogga cho'zilib ketishi mumkin terminatsiya vaqti. Yaqin qarindoshlar ro'yxatdan o'tkazish. Quyidagi holatlar ham ko'pgina kuzatiladi, chunki bizning hamkorlarimiz qanday yaqin qarindoshlarni ro'yxatdan o'tkazishda ko'pgina xatoliklarga yo'l qo'yadi. Keyinchalik esa ariza bilan homiyni o'zgartirishgacha yana qandaydir tashvish va muammolar uyg'otib kelmoqda. Shuning uchun aytib o'taman, sizning yaqin qarindoshingiz har doim sizning birinchi liniyangizda bo'lishi kerak bo'ladi. Faqat birinchi liniyangizda. Siz ertaroq o'tganmisiz, siz pasingizdan o'zingiz turmush o'rtog'ingizni ro'yxatdan o'tkazishingiz kerak bo'ladi. Lekin boshqa homiy tagidan emas, o'zingizni birinchi liniyangizdan. Brend hamkorni qanday qilib birinchi liniyasiga tashlash, qanday ko'rinishda bo'ladi? Yaqin qarindoshlar sirasiga sizning turmush o'rtog'ingiz birinchi navbatda, o'g'il qizingiz, ota-onangiz va aka-uka, opa-singlingiz. Qayta ro'yxatdan o'tish taqiqlanadi. Bitta hamkor boshqa homiy tagi yana qaytadan ro'yxatdan o'tish qat'iyan taqiqlanadi. 2.1 bandida yozilganidek, har bir hamkorning bittadan raqami bo'lishi shart. Ikkinchi raqam bu qoidabuzarlik, bunga biz bloklaymiz. Birinchi raqam asosiy hisoblanadi, qaysi raqam erta o'tgan bo'lsa. Yangi ishlash tartibi bo'yicha hamkorlar 2 marta ro'yxatdan o'tmoqda. Barcha holatlar aniqlanmaguncha raqam blokda qoladi. Hujjatlar topshirishda agar buzilishlar aniqlanmasa, blok olib tashlanadi. Kompaniya qo'shimcha tekshirish va qo'shimcha hujjatlarni talab qilish huquqini o'zida saqlab qoladi. Misol uchun siz o'zingiz yozilgansiz, boshqa strukturada akangiz yozilgan. Sizdan hozir biz talab etiladigan hujjat tug'ilganlik haqidagi guvohnoma. Biz sizdan shu hujjatni talab qilamiz. Agar bu hujjatni keltirib bera olmasangiz, raqamingiz blokda qoladi. Bu keltirib berganingizdan keyin agar hech qanday buzilish holati aniqlanmagan bo'lsa, raqamingiz blokdan yechiladi. Qaytadan ro'yxatga tasdiqlangandan so'ng agar hamkorning kompaniya shartnomasi bo'lsa, u sherikka yuborilgan xabarnoma bilan bir tomonlama ravishda bekor qilinadi. Qonunbuzarliklar holati bo'yicha hisob-kitob va bonuslar to'lanmaydi. Mana shuni oldini olishimiz uchun siz kontakt markaziga yoki mening elektron pochtamga yoki kerakli telefon raqamim bo'lsa, shunga murojaat qilishingiz kerak bo'ladi. 2 marta ro'yxat bilan ishlash tartibi, hisobotlar har katalogda tuzib boriladi. Bir xil ma'lumotlarga ega bo'lgan hamkorlar har doim bloklanadi. Barcha raqamlar tekshirlar qoidabuzarlik aniqlanganda bloklanadi. Blokirovka topilgan barcha raqamlar bloklanadi. Beta notor berilgan 370 ta hamkor hozirgacha bloklangan. Bu 13 katalogdan to hozirgi 13 kataloggacha 1 yil davomida bloklangan hamkorlar soni. Ariza berishda hamkor o'zining birinchi raqamda ishlash imkoniyatiga ega, ikkinchi raqam harakatsizlik sabab bekor qilmaguncha bloklanadi. Bu terminatsiyagacha bloklanadi degani. Ro'yxatdan o'tish qoidalari, biznes xavfsizlik kafolatlarini ta'minlash yuqori turuvchi brend hamkorlari uchun tuzilmani butunlay saqlab qolish maqsadida siz o'zingizni eski terminatsiya bo'lgan strukturangizdan, guruhingizdan boshqa yangi guruhga o'tish holatida siz eski guruhdagi sheriklaringiz, hamkorlaringizni olib ketishingiz mumkin emas. Istisno tarzda siz o'zingizni yaqin qarindoshlaringizni ro'yxatdan o'tkazishingiz mumkin. Brend hamkorlar uchun ko'rsatmalar. Ko'rsatmalar brend hamkor uchun birinchi navbatda brend hamkor hech qachon boshqa guruhning odamlariga jalb qilish bo'yicha harakatlar amalga oshirishi kerak emas. Bu qat'iyan taqiqlanadi. Mana bunday holatda taklif qilish yoki boshqacha holatda taklif qilish mumkin emas. Chunki u boshqa homiyning tagidan ro'yxatdan o'tgan, boshqa guruhga tegishli homiy hamkor hisoblanadi. Internetda brend hamkorlar xulq-atvori qoidalari. Mana bu yerda aytib o'tish kerakki, aytib o'tish joizki, har doim takrorlayman, ko'pgina brend hamkorlarimiz mana bu yerda to'qnash kelishadi. Chunki ko'plari OLX ga joylashtirilgan, ko'plari Telegramda kanallari bor, Facebookda, Instagramda o'zining publikatsiyalariga ega.
Bunda qat'iyan taqiqlanadi. Bizda har doim qayta sotish jarayoni qat'iyan taqiqlangan. 4.7 da belgilab qo'yilgan. Siz o'zingiz uchun, shaxsiy iste'molingiz uchun mahsulotni sotib olasiz. Kerakli miqdorda va kerakli hajmda. Qayta sotish mumkin emas. Qayta sotish mumkin emas. Siz o'zingiz kanalingizda reklama qilishingiz mumkin, maslahat berishingiz mumkin va taklif berishingiz mumkin. Lekin narx bilan sotishingiz mumkin emas. Kanalingiz ochishingiz mumkin, sotsial platformalarda kanal ochish mumkin, faqat har tomonlama axloq kodeksiga rioya qilgan holda, bandlarga to'g'ri holatda siz o'zingizni kanalingizni rivojlantirib, biznesingizni rivojlantirishingiz mumkin. Qonunbuzarlik holati bilan ishlash tartibi. Bu yerda hamma savol beradi. Nima sababdan men direktor bo'lib turib blokka tushyapman? Men savolingizga javob berishim mumkin. Siz mana shu yangi kelgan hamkor sizni shaxsiy guruhingizda. Siz undan qandaydir tovar оборот, mahsulot aylanmasi va bonus olmoqdasiz. Sizni pastingizdagi homillaringiz uni olib kelishgan. U sizni guruhingizda, shaxsiy guruhingizda ro'yxatda turmoqda. Siz o'sha odamdan qandaydir bonus olmoqdasiz. Siz unga javobgarsiz. Agar e'tibor qaratsangiz, 6-axloq kodeksining 6-bandida direktorning qiladigan ishlari, talab qo'yilgan, direktorga qo'yiladigan talablar, direktor unvoniga qo'yiladigan, hamkorga qo'yiladigan talablar. O'sha yerda keltirib qo'yilgan hamma bandlar. Tushuntirishlar olib borilib, axloq kodeksi bilan tanishlar, bildirishnoma imzolanadi. Buzish holati to'g'rilanadi, blok yechiladi. Qayta qonun buzilishi holati kuzatilsa, raqam terminatsiyaga uchratiladi. Bu yangi kelgan hamkorimizga taalluqli. Direktor lavozimi bekor qilish, qayta hisob-kitob ishlari olib boriladi. Direktor tarkibidagi, uni boshqa huquq-qoidar qoidalar muntazam ravishda buziladigan bo'lsa, qayta ro'yxatdan o'tish imkoniyati shartnomasi bir tomonlama bekor qilish huquqini saqlab qoladi kompaniya tarafidan. Ishlash tartibini aytib o'tdim. Bu hozir ko'pgina to'qnash kelganlarda onlayn tarzda qayta sotish jarayonida yangi chiqarilgan ishlash holati, ishlash tartibi. Birinchi navbatda siz tanishtirilasiz. Agar yana bir marta qonunbuzarlik holati kuzatilsa, siz bir katalogga bloklanasiz, bir katalog blokda turasiz. Agar yana qayta buzilgan taqdirda raqam 3 katalogga bloklanadi. Blokirovkadan qilishdan keyin yana qayta takrorlanadigan bo'lsa, bu 3-holati huquqsiz terminatsiyaga uchratiladi. Darajasi yuqori darajadagi rahbarlar malaka va bonuslar qayta hisoblanadi. Hozir agar e'tibor beradigan bo'lsangiz, axloq xabarnomasida men o'zimni statistikam berib kelganman. Hamma bu bilan hali tanishib ulgurmagan. Onlayn tarzda qayta sotish jarayoni, onlayn statistika. Hozirgacha men 190 ta qonunbuzarlik aniqladim. Messenger, Instagram orqali savdo qilishda 46 ta holatni aniqlaganman. Shulardan tekshiruvlar natijasida 132 ta onlayn noqonuniy savdo bildirishnomalar imzolangan, qolganlar hozir blokda yoki tushuntirish ishlari bo'lgan, yoki Telegramdagi kanallar o'chirilgan, yoki OLX dan e'lonlar birin-ketin olishni boshlashgan. Ishlash tartibi chakana savdo bilan. Siz tarafidan biz elektron manzilimizga ma'lumot kelmoqda. Ma'lumotni o'rganamiz. Telefon raqami bo'ladimi, ism familiya bo'ladimi, yoki pasport ma'lumotlari bo'ladimi, yoki o'sha chakana savdoni egasining ism familiyasi bo'ladimi, qanday qo'shimcha ma'lumotingiz bo'lsa, hammasini yuborishingiz kerak. Bitta fotosurat yoki ikkita fotosurat qanchadir sonda fotosurat yuborib, faqat o'zingizdagi bor ma'lumot bilan menga tashlaydigan bo'lsangiz, men izlash jarayonida hech qanday o'zimizni bazamizdan hech qanday ma'lumot topmaydigan bo'lsam, bu tergov tugatiladi. Hech qanday ma'lumot topilmadi deb turib sizga javob qaytarishim mumkin. Shuning uchun harakat qilinglarki, yana qo'shimcha ma'lumot topishga
kim bilandir qaysidir bazamizda joylashgan hamkor bilan bog'lashga harakat qilinglar qo'shimcha ma'lumot olish orqali. Bunda ham shunday holat, bir katalogga bloklanasiz, ikkinchisida 3 ta katalogga, uchinchisi siz uchun terminatsiya bilan yakunlanadi. Yuqori darajadagi malakalar bo'lsa, qayta hisoblash ishlari olib boriladi. Hozirgacha bozordagi chakana savdo statistikasi bo'yicha OPO'larda noqonuniy savdo bo'yicha 38 ta shikoyat kelib tushgan. Taqdim etilgan ma'lumotlar joylarga to'liq tekshirilgandan so'ng hamkor 13 ta qonunbuzarlar aniqlangan. 12 ta bildirishnoma imzolangan, qoidabuzarliklar aniqlangan, bitta OPO bloklangan, yopilgan, bitta direktor unvoni ushlab qolingan. 14-katalog natijalariga ko'ra, axloq bo'limi topgan, noqonuniy tarzda topgan e'lonlar va shunga o'xshash mahsulotlar haqidagi publikatsiyalar. Noqonuniy savdo bo'yicha 4 ta shikoyat tushgan. Bundan tashqari bozorlarda men o'zim borib kontrolni zakup qilib 9 ta punktda audit o'tkazdim. Shundan bittasida hamkorni topdim. Bloklangan, direktorga blok qo'yganman, hamkorga ham blok qo'yganman. Ishlar olib borilyapti. Onlayn qoidabuzarlikka 47 ta OLX-dan topdim, 4 ta Telegramga aniqlandi, 9 ta bildirishnoma hozirgacha imzolangan. 2 ta OPO bloklangan, chegaraviy savdo bo'yicha 2 ta ish tergov qilinmoqda hozirda. Javobi 15-katalogning oxiriga aniq bo'ladi. 2 ta chegaraviy savdo bo'yicha. Qarshi choralari 14-katalogda mana bu joyda endi umumiy tarzda 13-katalogda, 13-katalog oxirida kompaniyamiz tomonidan axloq bo'limi tarafidan birinchi qo'yilgan qadam bo'ldi. Nimadan boshladik biz? O'zimizni bazamizdan tekshirishni boshladik. Nima uchun blok qo'ydim? 14-katalogga bayt buyurtmalar qo'shimcha tekshiruv o'tkazildi. Shaxsiy gigiyena va atirlar atrofidagi 20 va undan ortiq narsalarni o'z ichiga olgan buyurtmalar uchun blok qo'yildi. Hammasi bo'lib turli tuzilmalarda 1359 ta shirik hamkor bloklangan. Blokni olib tashlash uchun buyurtma maqsadini yozma ravishda ko'rsatish va kodeksning sotish va sotish qayta to'g'risidagi bandlarni qoidabuzarlikka aniqlanganda hamkorga qanday choralar ko'rilgani to'g'risidagi xabarnoma imzolash orqali blokka yetish mumkin. Ko'pgina savollar kelib tushyapti, nima uchun? Men hech qanday qonunbuzarlik qilganim yo'q-ku. Men hech qanaqa sotish jarayoni bilan shug'ullanmadim-ku. Yo'q. Hurmatli hamkorlar, sizlarga hech qanday qonunbuzarlik choralari ko'rilmagan. Sizga faqat shubhali tarzda ko'ringan buyurtmalar uchun sizlar va sizlarning pastlaringizdagi homiylar hamkorlarga blok qo'yildi. Bu shubhali tuyulgani uchun blok qo'yildi. Bizda 20 ta va undan ortiq o'z ichiga olgan buyurtmalar ro'yxati bor. O'shani hammasini oldikda blokka qo'ydik. Hozir birin-ketin bloklarni yechish jarayoni boshlandi. Qo'limdan kelgancha hozir bloklarni yechish jarayoni boshlayapman. Uzr so'rayman, agar hozirda sizlarga telefonlaringizga javob bera olmayotgan bo'lsam yoki pochtadan yuborgan xatlaringizga javob bera olmayotgan bo'lsam, hozir 1359 ta shulardan qaysi biri yuborgan bo'lsa, hozir asta-asta o'rganib chiqaman, bloklarni yechib boraman. Yana bir marta qaytarib o'taman. Bular hech qaysi qonunbuzarlik. Agar siz o'zingizni qonunbuzarligingizni agar o'zingiz tan olsangiz, yaxshi, lekin men qonunbuzarlik yuzasidan sizlarga blok qo'yganim yo'q. Men faqat shubha yuzasidan sizlarga blok qo'ydim. Bu shubhani yo'qotish uchun bildirishnoma bilan tanishtirib chiqyapman. Bildirishnomada yozilgan. Bildirishnoma qonunbuzarlik haqida emas. Buni ta'kidlab o'taman, bildirishnomani tasdiqlash deb yozilgan. Buni ham ko'rsataman hozir. Hozirgacha 200 dan ortiq bildirishnomalar kelib tushgan. Shulardan 200 tadan ortiq hamkorlarimiz bloklardan yechildi. Bildirishnoma, bu yerda men aytib o'taman, bildirishnoma tasdiqlash. Siz bildirishnomani to'g'ri o'qing. Bildirishnomaga tasdiqlash. Men yuboradigan boshqa bildirishnoma уведомление о нарушении рекламного договора.
u qonunbuzarlikni buzgan holatida yuboradigan bildirishnoma. Bu yerda bildirishnomani tasdiqlash. Siz buni tasdiqlab beryapsiz, siz chakana savdo bilan shug'ullanmaganligingiz haqida. Bu yerda ism familiyani kiritasiz, konsultant raqamini kiritasiz, homiy raqam, hamkor raqamini, yana hamkor raqamini tanlaysiz. Nima holatda, qanday holatlarda blok tushishini ko'rsatasiz. Ism familiya, imzo, sana, hujjat tagida yana ozgina joy qolyapti, bo'sh joy qolyapti. O'sha yerga izoh yozishingiz kerak bo'ladi. Nima? Mahsulotni o'zim ehtiyojim, shaxsiy gigiyena uchun oldim. Sovg'a uchun oldim. Sarpo uchun oldim. Promotion, o'zimning guruhimni o'stirish uchun promotion qildim. Plus to'g'risini aytishdan qochmang, agar sotgan bo'lsangiz sotdim deng. Bu sizga hech qanday rol o'ynamaydi. Faqat siz yozgan narsani men ko'rishim mumkin, meni boshqalar ko'rishi mumkin, boshqa hech narsa emas. Faqat u qachonki hozirda savol kelyapti, keyingi kataloglarda blok tushadimi? Shundan xavotirdamiz, keyinchalik siz bu yana blokka qaytarmaysizmi? Yo'q, men blokda hech qachon 2 marta qo'ymayman. Qachonki sizning nomingizga, o'sha bildirishnomadan keyin sizning nomingizga, sizni ustingizdan qandaydir murojaatnoma, mana bu hamkoringiz qandaydir qoidabuzarlikka yo'l qo'ydi. Mana shuni ko'rib chiqing. Ko'rib chiqqandan keyin qandaydir qonunbuzarligi tasdiqlansa, keyingina blok qo'yishim mumkin. Blok ikkinchi marta qo'yilmaydi hech qachon. Hammasi tergov qilinadi. To'liq dalillar ko'rinadi, asoslar ko'rib chiqiladi va agarda qonunbuzarligingiz aniqlansa, keyingina blok qo'yaman. Hozir birinchisi faqat siz bildirishnoma bilan tanishib chiqqanligingiz haqidagi imzolayapsiz siz. Hozir aytib o'tganimdek, pastga izoh yozishni unutmang. Izohda to'g'ri narsani ko'rsatishni aytib o'tdim. Sotgan bo'lsangiz sotganman deysiz. Pastda sovg'aga bergan bo'lsam, sovg'aga, qarindoshimga sovg'a qildim deysiz yoki promotion qo'yganman. To'g'ri narsani yozishni aytib o'tyapman har bir hamkorimizga telefon qilganga. Keyingi qo'yiladigan blok qachonki sizni ustingizdan yana ta'kidlab o'taman, sizni ustingizdan qachonki murojaatnoma kelib tushadigan bo'lsa, shundagina men blokni qaytarishim mumkin. Kompaniya qoidalar va xizmatlarini muhofaza qilish. Ko'pgina umumiy treninglarni aytib o'tdim. Hozir ham aytib o'taman, hurmatli hamkorlar. Mening funksiyalarim, misol uchun olaylik. Bir doirani oling yoki bitta uyda oling. O'sha uyda men markazda turibman. Ustun bo'lib turib, men markazda turibman. Siz uyda harakatlanib yurgan insonlarsiz. Men noto'g'ri harakatlansangiz, men sizlarni to'g'ri yo'lga boshlaydigan ustun bo'lib turibman, sizlarni to'g'ri yo'lga boshlab turibman. O'sha uydan tashqaridagi odamlarga men hech qanday vakolatim o'tmaydi, hech qanday to'sqinlik qila olmayman. Sizlarga bu narsa bo'ladigan bo'lsa, qonunbuzarlik bo'ladigan bo'lsa, sizlarga qandaydir to'g'ri yo'lni ko'rsatib turib, blok qo'yishim mumkin yoki boshqa shaklda murojaat qilib ogohlantirishim mumkin. Lekin tashqaridagi odamlarga men hech qanday vakolatim yo'q. Shuning uchun hozir bizning kompaniyamiz ham o'zimiz hamkorlarni o'ylagan holda birinchi navbatda sizni qiladigan ishingiz, agar bozordagi chakana savdo bilan qandaydir nuqtalarni ko'radigan bo'lsangiz, agar qonunbuzarlik aniqlansa, hamkor vakolatli organ O'zbekiston Monopoliyaga qarshi qo'mitasi huzuridagi iste'molchi huquqlarini himoya qilish agentligi consumer.uz shikoyat yozishi mumkin. Talab jismoniy shaxsdan bo'lishi kerak, chunki ular tovarlarning iste'molchilari va agentlik ularning huquqlarini himoya qilishga majbur. Hozirda biz kompaniya o'zimizning mahsulotlarimizni va sizlarning huquqlaringizni himoya qilgan holda biz ham ish olib boryapmiz. Hozirda yuridik hamkorlarimiz bilan Arafat mahsulotlar O'zbekistonda chakana savdosi jarayoni ustidan nazorat ruchka va nazorat tartibini
tamoyillarni topish, biz nima qilamiz, kim bilan bog'lanamiz, qanday shaklda, qanchalik tez mavzusida maslahatlashuv olib bormoqda. Hozir maslahatlashuv ketmoqda. Brend himoya qilish agentligi bilan maslahatlashuv olib borilmoqda. Yuristlarimiz ham hozir bekor o'tirishgan yo'q. Qo'limizdan kelgan hamma ishni ko'rib chiqmoqdamiz. Qayerga murojaat qilishimiz mumkin, qayerlarga murojaat qilish mumkin emas, nima qilsak biz o'zimizning kompaniyamizning obro'sini saqlab qolamiz va qaltis harakat, kompaniya uchun qaltis harakat qilmaymiz. Shuning uchun sizlardan talab etiladigan narsa, qandaydir joyda nuqta qonunbuzarlik holatini ko'rgan bo'lsangiz, kerakli organga murojaat qilishingiz mumkin. Jismoniy shaxs sifatida siz murojaat qilishingiz mumkin. Biz kompaniya tarafidan qo'limizdan kelgancha hozir ishlar olib boryapmiz. Xudo xolasa, keyingi kataloggacha hamma ishlar tugatiladi, jarayonlar tugatish arafasida. Webmanmaning to'g'ri dizayni. Ko'pgina savol beradi, qanday to'g'ri tuzsam kanalim axloq bo'limi bandlarini hech qanday buzmaydi. Sahifaga har bir tashrif buyurgan brend hamkorimiz shunday kirganda bu sahifa mustaqil homiyning kanali, Instagram kanali yoki qandaydir web manbasi hisoblanishini ko'rsatib o'tishingiz kerak bo'ladi. Menmada siz logotipimizdan, Oriflame so'zidan to'g'ridan to'g'ri foydalana olmaysiz. Manbaning egasi, familiyasi, ismi, elektron pochtasi, telefon raqami yaqqol osongina ko'rinib turishi kerak. Hozir bu yerda umumiy tarzda aytib ketaman, sizlarga noqulaylik tug'dirmasligi uchun va buni ko'rib o'tirishga va o'qishga vaqt ketmasligi uchun hozirda aytib o'taman, siz Oriflame logotipi yoki so'zni to'g'ridan to'g'ri ishlatishingiz mumkin emas. Qachonki sizni manbangizga kirganda mana bu ko'rsatilgan kontaktlar, o'zingiz kontakt ko'rsatib qo'yishingiz mumkin. Pochtangiz yoki referral havolangizni qoldirsangiz, sizga o'tgan, siz mana shu havoladan o'tgan har bir yangi kelgan hamkorimiz sizda birinchi liniyangizdan ro'yxatdan o'tadi va siz bu orqali kabinet homiy kabinetini siz boshqa o'zingizda analaringizga o'tkazishingiz mumkin. Bu hech qachon taqiqlanmagan. O'zingiz referral havolangizni qoldirishingiz mumkin. Kontakt raqamlaringiz va qandaydir lozung. Shu orzular sari jamoasiga ro'yxatdan o'tib, brend hamkor ismi shu ko'rsatilgan bo'lishi kerak. Mana bunday holatlarda webmanmaga qo'yilishi kerak bo'lgan nomlar qat'iyan taqiqlanadi. To'g'ridan to'g'ri Oriflame so'zini ishlatish qat'iyan taqiqlanadi. Buni aytib o'tdim. Mana bu yerda ko'rsatib o'tganman, qaysi birlari ishlatish mumkin, qaysi birlarini ishlatish mumkin emas. Mana bunday holatlarda berilgan kanallarda to'g'ri yozish holatlari bor. Misol uchun rossiyalik hamkorlarimizni olamiz. Bu kanal faqat treninglar uchun bag'ishlangan. Hozir bizga ko'rsatishdi buni. Hozir men nazorat qilib boryapman. Nomi Total Beauty, shu produkt Oriflame. Bu yerda aytishingiz mumkin, Oriflame so'zi ishlatilgan. Oriflame so'zi ikkilamchi tarzda, ikkilamchi ma'no tarzda ishlatilgan. Mana bunday holatlarda mumkin emas kosmetika Oriflame original. Mana shunday holatlarda mumkin emas. Internetda har bir brend hamkor zamonaviy platformada Oriflame kodeksi tartib va qoidalarga muvofiq kanal, guruh yoki manba ochishi, treninglar o'tkazishi, yangiliklar almashishi, Oriflame mahsulotlarini reklama qilishi ma'lumot tarzi mumkin. Hammaning qo'lida planshet bor, hammaning qo'lida smartfon bor, hammada kompyuter bor, notebook bor. Bulardan foydalanib turib o'zingizning sahifalaringizni ochishingiz mumkin. Yuqori axloqiy me'yorlar har bir brend hamkor etika qoidalariga rioya qilishi shart. Siz boshqalar uchun namunasiz. Siz boshqalarni yetaklovchi inson hisoblanasiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Biz sizga yuksak marralar va muvaffaqiyatlar tilaymiz. Agar hurmatli hamkorlar, agar savollaringiz bo'ladigan bo'lsa, bemalol hozir chatga o'taman. Bir daqiqa.
Chatni ochamiz. Xo'p. Hurmatli hamkorlar, savollaringiz bo'lsa, chatga yozib qoldirishingiz mumkin. Men hozir to'g'ridan-to'g'ri savollaringizga javob beraman. Xo'p, Anonymous savol berishdi. Assalomu alaykum. Stilist kompaniya hamkori bo'lsa va kompaniya mahsulotlarini sotish taqiqlanadimi? Sotish taqiqlanadi, lekin stilist bo'lib turib hamkor bo'lganingizdan keyin siz uni sotmaysiz, siz maslahat berasiz. Siz uni reklama qilasiz. Shu tarzda bu yoqdan homiy to'planadi va mahsulotni maslahat tarzida boshqalarga tavsiya etishingiz mumkin, agar tushungan bo'lsangiz. Savollar. Xo'p. Savollaringiz bo'lsa bemalol, hurmatli hamkorlar. Xo'p, Dinara, rahmat savolingiz uchun. Noqonuniy sotishdan tezroq kamaytirsak, biz ham shuni kutmoqdamiz. Hozir yuristlarimiz, undan tashqari kompaniya xodimlarimiz, bizni logotipimizni himoya qiluvchi korxona bu ish bilan shug'ullanmoqdamiz. Xudo xohlasa 15-katalog, 16-kataloglarda jarayonimiz tugaydi. Sizlarga aniq javob bilan chiqishimiz mumkin. Rahmat. Maftun, eshitganingiz uchun rahmat. Prezentatsiya yangi yozgan brend. Xo'p, marhabo Gulamova. Savolingiz uchun rahmat, opa. Yangi hamkor ta'kidlab o'taman. Yangi kelgan hamkor agar buyurtma umuman joylashtirmaydigan bo'lsa, 4 katalogga o'chib ketadi. Agar joylashtirib pul to'lamagan bo'lsa, vaqt o'tib ketgan bo'lsa, 17 ta katalogga cho'zilib ketishi mumkin. Lekin istesno tarzini aytib o'taman. Sistemamiz to'g'ri ishlash holatlari ham, noto'g'ri ishlash holatlari ham kuzatildi. Misol uchun, bir ikkita hamkorimiz ro'yxatdan o'tganu, buyurtma joylashtirib qo'ygan, pulini to'lamagan, qaytarilgan va qaytarilgan status chiqyapti-da. Ular 17 ta katalogga emas, 4 katalogda terminatsiyaga uchrab qolyapti. Sistema ham vaqti bilan noto'g'ri ma'lumot berishi mumkin. Shuning uchun maslahatim, yangi kelgan inson agarda siz bilan ishlash xohishi bo'lmasa, unga buyurtma joylashtirmang. Shunda 4 katalog davomida avtomatik tarzda terminatsiyaga uchratiladi. Hurmatli hamkorlar, u QA degan joyiga savolingizni yozish shart emas. Chatga ham yozsangiz, men savolingizni ko'raman. Alfa mahsulotlari. Shaxsan bilaman, bozorda ko'pgina mahsulotlar arzon narxda. Buni yo'qotish choralari boshlangan, yuristlarimiz bekor o'tirishgan yo'q. Nodir opa, savol uchun rahmat. Bloklar shu katalogda ochiladi. Siz birinchi navbatda bildirishnomani to'ldirasiz. Agar sizning pasingizda qandaydir tushunarsiz holat bo'ladigan bo'lsa, menga murojaat qiling. Qo'limdan kelgancha telefon qo'ng'irog'iga javob berishga harakat qilaman, lekin tushunib turibsizki, 1359 ta odamni har biri bilan bog'lanish qiyinligi va qo'limdan kelgancha jismoniy tarafdan harakat qilaman. Bloklar bu katalog oxirigacha ochiladi, xudo xolasa. Xo'p, etika Dinara, savolingiz uchun rahmat. Mana bu savolni kutgandim. Etika qoidalarni oddiy, oson, tushunarli tarzda ham hamkorlarimizga tushuntirish uchun bizga qisqa turini tashlab bera olasizmi? Tashlab bera olaman. Partnyor chatimizga qisqa tez to'qnash keladigan bo'limlarni ajratib qo'yaman-da, tashlab qo'yaman. Qachonki sizning oldingizga yangi hamkor kelganda, mana bu asosiy qoidalar. Birinchi navbatda 208 yaqin qarindoshlar ro'yxatga o'tmaganmi? Keyingisi, sen Telegram yoki OLX ga joylashtira olmaysan, bu mumkin emas. Maslahat tarzida, talab yoki taklif tarzida mahsulotlar reklama qilishing mumkin. Shu holatlarda asosiy bandlar bilan
qisqacha formada tashlab beraman. Kunni oxirigacha tashlab beraman xudo xohlasa. Savol uchun rahmat. Bu savol ancha talab kuchaymoqda, chunki ko'pgina to'xtash kelmoqda u bilan. Oriflame ishga taklif qiladi. Xo'p, Gulnora Turdimurodova, kanal va gruppalar qanaqa nom bilan ochsak bo'ladi? Kanal ochganman, Oriflame ishga taklif qiladi deb noto'g'ri. Xo'p, Oriflame so'zini ikkinchi ma'noda ishlating, Gulnora opa. Siz Oriflame so'zini ikkinchi ma'noda ishlating. O'zingizni shunday nom topingki, bizning Oriflame so'zimiz ikkinchi ma'noga tushib qolsin. Shunday o'zingizni shaxsiy brendingizni tashkil qilingki, o'shanga qarab turib, o'shanga kirib turib, Oriflame'ga kirganini bilsin. Siz o'zingiz mustaqilligingizda ko'rsatib o'tishingiz kerak bo'ladi. Xo'p, Hidoyat, savolingiz va taklifingiz uchun rahmat. Oriflame'ga zakaz olmoqchi bo'lsam, plastik karton Humoyada zakaz ura olmayapman. Iloji bormi? Humoni ulasa. Humoni ulashda iloji bor. Apelsin, Kapital bankda Apelsin dasturi bor. O'sha yerga Humoni kiritasiz va o'sha yerdan to'lovlarni amalga oshirsangiz bo'ladi. Humo kartasini, Visa karta, Uzkart hammasini ulashda iloji bor. Xo'p, keyingi savollar. Xo'p, Muhabbat Murodovna. Savol uchun rahmat. Qalbaki mahsulotlar bozorda bor. Original mahsulotlar ularni oldida qimmatroq bo'lgani uchun original mahsulotlarga a'zo bo'ling, uring deb ikkilanishadi. Xo'p, oddiy misol beraman sizlarga. Hozir ko'pgina muammolar bo'lyapti bozorlar bilan. Oddiy misolda beraman. Bu imkon sizlar uchun qandaydir yo'l bo'lishi mumkin yoki qandaydir maslahat bo'lishi mumkin. Sizda oldingizga yangi inson kelyapti. Shunday bo'lyapti, men bozorda yarim narxida ola olaman-ku. Xo'p, siz boshida oddiy tushuntirishlardan olib borasiz, lekin asosiy narsani ko'rsatasizlar. Mana bu men ishlab topgan pul summam, iqtisodiy tarafdan mustaqilman, shuncha pul topaman, shuncha odam olib kelgan, shularni aytib o'tasizlar. Mahsulot olsang shuncha ball bo'ladi, mahsulot qilsang, odam olib kelsang shuncha. Shu paytda siz e'tibor bering. Mahsulotni sen bozordan olding, lekin boshqa odamga qayta sotding. Faqat uni foydasini olding. Senga faqat u foyda olib keladi. Cho'ntagingga faqat. Lekin sen hozir bizda Oriflame marketing biznesida ishlayapsan. Sen Oriflame rasmiy saytidan mahsulot olyapsan. O'sha mahsulot senga qandaydir bonus ballini beryapti-da, u yig'ilib boryapti har katalogda. O'sha bonus ball har katalogda qandaydir iqtisodiy tarafdan pul ko'rinishiga o'tyapti. Sen bozordan olgan mahsulotingni faqat boshqa odamga qandaydir ustma haq bilan qayta sotishing mumkin. Senga u faqat pul summasini cho'ntagingga olib keladi. Lekin bizda biznesga kirganingda bizdan Oriflame saytidan olgan har bir mahsuloting bonus balli bo'ladi. Har bir katalogda u yig'ilib boradi va senga qandaydir foyda, u ko'rinmas hisob raqamida saqlanadi va u yig'ilib boradi. U senga hech qanday zarar emas, u hech qanday senga malol kelmaydi. Shuning uchun shunday tushuntirib berishingiz kerakki, bizni biznesimizga kirish kerak-da va bozorda unutish kerak. Xo'p. Iqboloy, qanday savol berishdi? Savolingizni keltirib o'tsangiz, Iqboloy, bugun mana shunday savol berishdi. Qanday savol yozmabdilar?
Xo'p, Maftuna Ahadova, bu savolingiz o'rinli. Boya aytib o'tdim, 14-katalogda komandamga 3%, 6% hamkorlarga sovg'a qilish maqsadida mahsulotdan 5ta zakaz qilgandim. Blokka tushib qoldim. Hozir blok ochilgan. So'ramoqchi bo'lganim, yangi katalogga ham shunday sovg'alar uchun 5tadan yo'q, blokka tushmaysiz. Aytib o'tganimdek, bu bitta o'ylab topgan, axloq bo'limini o'ylab topgan bir sxemasi. Keyinchalik qachon aytib o'tdim, qachonki sizni ustingizdan qandaydir murojaatnoma yoki ariza keladigan bo'lsa, sizni qonunbuzarligingiz aniqlanadigan bo'lsa, shundagina blokka tushasiz. Keyingi katalogda bunaqa sxemadan ketmaymiz. Boshqa sxemalarni o'ylab topyapmiz hozirda. Blokka tushmaysiz. Xavotiringiz o'rinsiz. 5ta urishingiz mumkin. Bu faqat birinchi ko'rib chiqqan sxemamiz. Keyinchalik bu holatlar takrorlanmaydi degan umiddaman. Qachonki sizni ustingizdan murojaatnoma kelib tushadigan bo'lsa, o'shandagina men qayta chora ko'rishim mumkin siz tomoningizga. Muhammad Mardonova, xotir savolingiz uchun rahmat. Shunda sotish mumkin emasmi? Telegramdan sotishingiz mumkin emas, narxni qo'yishingiz mumkin emas, lekin mahsulotni tafsilotini berib turib, reklama tarzida, maslahat berish tarzida, taklif berish tarzida yangi hamkorlarni qo'shishingiz mumkin yoki mahsulotlar bilan o'rtoqlashishingiz mumkin. Agar qanday mahsulotni yangi hamkorlarni to'plash uchun. Xo'p, keyingi savollar. Xo'p. Hozir mashalloh savol jo'natibsiz, lekin savolda tushuna olmadim. To'liqroq ma'lumot bera olasizmi? Hozir savolingizga to'g'ridan-to'g'ri javob beraman. Savolingizni tushunmadim. Iqbol, Toshkentda mahsulotlarni ba'zida ancha arzonga bevosita olish mumkin deyishdi. Buni sizga kim aytdi? Bunday ma'lumotni sizga kim aytgan bo'lsa ham bu noto'g'ri. Bu ma'lumotni sizga qandaydir bizning hamkasbimiz aytdimi yoki qandaydir hamkor aytdimi? Agar buni aytgan bo'lsa, bu noto'g'ri ma'lumot. Biz Oriflame rasmiy sayti, siz u saytga kirasiz, kerakli hajmda, kerakli ehtiyojingiz uchun mahsulot xarid qilasiz va sizga buni kurierlar yetkazib beradi to'g'ridan-to'g'ri. Bu lekin bazadan ancha arzonga olish, bunaqa holat bizda yo'q. Xo'p, Sevara, savolingiz uchun rahmat. To'g'ri savol berdingiz, Telegram gruppam bor deyapsiz. Ismi, to'g'ri nom bering. Misol uchun ishga taklif qilaman yoki qandaydir nom o'ylab topingki, shunaqangi jarangdor bo'lsinki, shaxsiy brendingizni davom ettirib keting. Oxirida keyin Oriflame so'zini ikkinchi ma'noda ishlatib qo'ying. Shuning uchun keyinchalik mana shu brend asosida siz o'zingizni biznesingizni rivojlantirib ketishingiz mumkin. To'g'rilab qo'yishingiz kerak bo'ladi guruhingizning nomini. Xo'p, qanaqa bo'lgan? Xo'p, Bonu Saparbekova, assalomu alaykum. Opa-singillar birin-ketin tushishi kerak deb aytdingiz. Ya'ni qarindoshlar, shu agar noto'g'ri bo'lib qolib boshqa sponsor tagiga tushsa, u qanaqa bo'ladi? Agar noto'g'ri bo'lsa, premiyalar nima sababdan olinmaydi? Xo'p, bu savolingiz qiziqarli bo'ldi premiyalar bo'yicha. Xo'p, opa-singillar, birinchi erta opasi ro'yxatdan o'tyapti bitta homiy tagidan. Ikkinchi singlisi opasini ko'ryapti, qandaydir yutuqlarga erishayotganini. Men opamni ma'nosini takrorlagim kelmayapti, u boshqa homiyga borib turib ro'yxatdan o'tyapti. Va qanchadir vaqt o'tyaptiki, kimdir buni bilib qolyapti-da, murojaat qilyapti. Singlisi to'g'ridan-to'g'ri blokka tushyapti. Birinchi aytib o'taman, ma'lumot tarzida kim ertaroq ro'yxatdan o'tgan bo'lsa, bu asosiy raqam hisoblanadi.
kim kechroq o'tadigan bo'lsa, bu ikkinchi raqam hisoblanadi. Ikkinchi raqam har doim blokda turadi. Qachonki sizda OPS birinchidan ro'yxatdan o'tgan u qandaydir premiya olib keladi, unga hech qanaqa ta'siri bo'lmaydi. Qachonki siz singlingiz bu yoqda boshqa guruhda ishlab kelyapti, u ishlab kelyapti-da, boshqa guruh bo'lgani uchun boshqa guruhda o'zining yaqin qarindoshi birinchi ro'yxatdan o'tgan yaqin qarindoshi birinchi liniyasidan tushmasdan boshqa homiy tagidan tushgani uchun blokka tushyapti. 208 matnida keltirib o'tilgan kodeksimizda 208 hamma yaqin qarindoshlar birinchi liniyadan o'tishi kerak. Kim ertaroq ro'yxatdan o'tgan bo'lsa, ro'yxatdan o'tgan sanasiga qaraysiz, agar sana kimda ertaroq bo'ladigan bo'lsa, shuni tagidan tushasiz. Misol savollar beradi. Men aka-ukamni birin-ketin yoza olmayman o'zim tagimda. Hammasi birinchi liniya bo'lish kerakmi? Yo'q, birinchi liniya bo'lish shart emas. Birinchi o'zingiz yozdingiz, pasingizga akangiz tagidan ukangiz yozdirsangiz bo'ladi. Bu xatolik bo'lmaydi. Misol uchun, siz birinchi yozyapsiz, otangiz ikkita hozir hamkorlarimiz o'rtasida qo'l deb tushunishiladi. Ota-onangizni ikkita liniya qilish shart emas. Birinchi otangiz yozilgan bo'lsa, onangiz yozilgan bo'lsa, onangiz yozasiz, keyin pastdan otangiz yozdirsangiz bo'ladi. Bunda xatolik bo'lmaydi. Keyinchalik siz yozilyapsiz, turmush o'rtog'ingiz yozilyapti, keyin ikkinchi qo'lingiz bo'lib turib, sizning otangiz yoki onangiz yozilyapti, birin-ketin yozilyapti. Bunda xatolik bo'lmaydi. Siz birinchi qo'lingizda turmush o'rtog'ingiz bilan oilaviy shartnoma qilib qo'yishingiz mumkin. Turmush o'rtog'ingizda pastidagilar sizga o'tadi. Bir terminatsiya bo'lgandan keyin, ikkinchi raqam terminatsiya bo'lgandan keyin, oilaviy shartnoma tuzilgandan keyin tepaga o'tadi. Ota-onangiz o'zi alohida oilaviy biznes qilishi mumkin. Iqbol, skladdan bevosita mahsulotni olish mumkin emas, chunki opoyiz bo'lsa ham, skladimiz yonida opoyiz bo'lsa ham mumkin emas. Bunaqa narsa bu ma'lumot tasdiqlanmagan. Bu ma'lumot tasdiqsiz. Farqi bormi bizning mahsulotlar original ekanligi isbotlash uchun? Xo'p, Karima Shahnoza, savolingiz uchun rahmat. Qiziqarli savollar beryapti. Yaxshi, savolingiz zo'r. Hamma uchun misol qilib nimani olsak bo'ladi? Original va qalbaki mahsulot farqi uchun. Xo'p. Misol olaylik. Hozirgi malakam bo'yicha bozordagi ko'rgan holatlarim bo'yicha men sizga aytib berishim mumkin. Misol uchun, siz qandaydir parfyum magaziniga kirib qoldingizda, Excite so'rayapsiz. Sizga opa yoki aka, mana bunday narsa bor, Dubayskiy bor, original bor deydi. Dubayskiyni ko'rgan bo'lsangiz, kattagina korobkada, besonoqay korobkada. Originalingiz qanaqa desam, kichkinagan korobkani ko'rsatadi, Arifdan Dima Bilan. O'girib ko'rasiz, aylantirib ko'rasiz, keyin so'raysiz u anadan. Bu mahsulotni originalligini tasdiqlovchi hujjating bormi desangiz, do'konchi hech qanaqa hujjat bera olmaydi sizga. Yoki sertifikating bormi desangiz, sertifikat bera olmaydi. Original yoki qalbakiligini isbotlashingiz uchun siz har bir korobkamiz ustiga markirovka yopishtiriladi. U markirovkani, naklikani boshqa odam qalbakilashtira olmaydi. Agar qalbakilashtirsa, bu jinoiy javobgarlikkacha olib boradigan narsa bu. Markirovkamizda hech kim qalbakilashtira olmaydi. Agar qalbakilashtiradigan bo'lsa, bu jinoiy javobgarlik. Siz har bir mahsulotda markirovkamiz yopishtiriladi. O'zbekiston Oriflame UZB IPOO deb turib. O'sha sizda original mahsulot, bizning rasmiy saytimizdan kelgan mahsulotlikni isbotlaydi. Plus siz pasingizda har bir misol uchun bir mahsulotni oladigan bo'lsangiz, pastida saqlanish muddatini o'yib yozilgan bo'ladi. Qayta ishlab chiqaruvchilar yoki kichkina tadbirkorlar buni hech qanday usul bilan qalbakilashtirib olmaydi hech qachon. Qalbakilashtirib olmaydi. Misol uchun, dorilarni misol olaylik, dorilarni. Misol uchun, qalbaki dori bilan original dori. Siz boryapsiz, dori so'rayapsiz. Agar sezgan bo'lsangiz, yozuvi yoki pastda raqamini qo'lingizda yurgizsangiz, u bo'rttirib yozilgan bo'ladi yoki o'yib yozilgan bo'ladi. Bu original mahsulot. Agar oddiy qalbaki ustidan yurgizsangiz, silliq
korobka bo'ladi. Misol, siz korobkamizni o'girib ko'ring, buyog'ini ko'ring, saqlanish muddati o'yib yozilgan bo'ladi unga. Oddiy ishlab chiqaruvchi, ikkilamchi ishlab chiqaruvchi bizni mahsulotimizni unchalik qalbakilashtirolmaydi. Agar original mahsulotligini isbotlab bersangiz, mana nakladnoyim olgan, nakladnoyim bu Oriflame saytida urgan nakladnoyim, mana xohlasang markirovkasi turibdi. Shundan ajratib olishingiz mumkin. Xo'p, kirganlar ham Xo'p, Dinara, savolingiz uchun rahmat. Oriflame ilovasi hozirda ko'pchilik telefoniga tushmay kirisha olmayapti. Kirganlar ham qotib qolishdi deydi. Shu versiyasini yangilash imkoni bormi yoki bor, faqat qachonki siz ilovani ko'chirib olganingizda yoki tashlab olganingizda Play Marketdan yoki App Storedan yangilashni unutmang. Balkim u versiyasi eskidir. Eski versiyani ko'chirib olgan bo'lsangiz, qotib qolishi mumkin. Sizni boshqa misol uchun iPhone da ishlagan narsa, misol Samsung deylik, Samsung eng zo'r Samsungda ishlagan narsa oddiy Mi telefonga tushmasligi mumkin. Chunki Samsungning ekrani yorqinroq, Mining ekrani nima desam bo'ladi, sal qoraroq tarzda berilgan bo'ladi. Balkim versiyasi bir-biriga tushmagandir. Shuning uchun buni yo'qotish uchun siz Play Marketdan yoki App Storedan to'g'ridan-to'g'ri yangi versiyada ko'chirib olish kerak bo'ladi. Bir-biriga telefondan tashlab berish bo'lmaydi. Chunki boshqa telefonni versiyasi, boshqa telefonni protsessori, boshqa telefonni ichki xarakteristikasi boshqa telefonga tushishi mumkin emas. Shuning uchun har bir konsultantingizga maslahat bering, Play Marketdan alohida bizni ilovamizni ko'chirib olsin, o'zining telefoniga moslab. Shundagina qotmasligi mumkin. Xo'p, Bonu Sabarbekova, hozir savolingizga javob berdim. Ochgan kanalimizda fotosida katalogni rasmini qo'ysak bo'ladimi yo mumkin emasmi? Mumkin. Madina, savolingiz uchun rahmat. Qiziqarli savol. Ko'pgina so'rashadi, nimaga men narxi bilan qo'yishim mumkin emas? Narxi bilan qo'yish mumkin emas. Agar katalogni qo'ysam-chi, onlayn versiyasini qo'ysam bo'ladi. Katalogimiz onlayn PDF formatda. Har bir ikkita betdan iborat. O'sha ikkita betni har bir katalogda publikatsiya qilishingiz mumkin. Kanalingizda publikatsiya berishingiz mumkin. U hech qanday qonunbuzarlik bo'lmaydi. Misol uchun kanalingiz betiga rasm qo'ysangiz bo'ladi, katalogda. Har bir katalogga yangi katalogda rasmga olib turib qo'ysangiz bo'ladi. U ham qonunbuzarlik emas. Agar onlayn versiyada ikkita betni shunday hammasini birdaniga publikatsiya qiladigan bo'lsangiz, uni u ham berilmagan. Katalogdagi narx turibdi, uni o'zgartira olmaysiz. Agar pastdan boshqa narx yozadigan bo'lsangiz, bu qonunbuzarlik bo'ladi. Kanalda publikatsiya qilishingiz mumkin elektron versiyasini. Oriflame ilovasi bo'yicha javob berdim. Xo'p. Ma'mura, savolingiz uchun rahmat. Elektron pochta yoki Telegramdan. Telegramdan hozirchalik murojaat qilib turing. Hozir agar telefon raqami bo'ladigan bo'lsa, telefon qiling. Men sizga javob beraman. Call center. Xo'p, call center misol. Agar partnyor chatida bo'ladigan bo'lsangiz, o'sha Telegram loginim bor, Telegram loginim bor, o'sha yerdan yozib qo'yishingiz mumkin. Gulshan Toshtemirova, iltimos yangi qarorlarni katalog yakuniy kuni qilmasalaringiz, qancha insonlar asabiylashib o'ziga joy topa olmaydi. Xudo xolasa bunday holatlar kuzatilmaydi degan umiddaman. Bunday holatlar qayta takrorlanmaydi degan umiddaman. Bunday holatlar bo'lmaydi. Blok masalalari bo'yicha keyinchalik boshqa sxemada ishlashga harakat qilishdan boshladik deb aytib o'tdim. Bunday holatlar takrorlanmaydi degan umiddaman. Xo'p.
Dinara, savolingizni qayta yozibsiz. Bonu, bularga javob berdik. Keyingi savollarga o'tamiz. Xo'p. Xo'p. Xo'p, bildirishnomani qanday to'ldirishni aytib yuboring. Xo'p, hozir ko'rsatamiz. Bildirishnomaga o'tamiz hozir. Bildirishnoma. Bildirishnomani tasdiqlash. Buni o'zbekcha va ruscha versiyalari bor. Bildirishnomani tasdiqlash. Men ism familiyangizni yozasiz. Kim blokka tushgan bo'lsa, ro'yxatdan o'tgan raqam, kim ro'yxatdan o'tgan bo'lsa, o'shani kiritadi. Pastda yana raqamni kiritasiz. Konsultant hamkor raqamingizni, ro'yxatdan o'tgan raqamingizni. Ism familiyangiz yoziladi. Imzo chiqargan paytingiz mana bu yerda noto'g'ri keltirgan. Imzo bu yerda bo'ladi. Imzo qo'yishingiz kerak bo'ladi. Sana, bugungi sana va tagida, qog'ozda tagida ozgina joy qoladi. O'sha yerga izoh berishingiz kerak bo'ladi. Shu mahsulotni shu maqsadda oldim, shu maqsadga ishlatdim deb turib. Shu xolos. Keyingi savollarga o'tamiz. Xo'p. Hozir Dinara, savol uchun rahmat. Ilovani hozirda biz yangilaganmiz. Ilovaga o'zgartirishlar kirgan, osonlashtirilgan holatda. Ko'pgina o'zgartirishlar kiritilmoqda. Mobil ilova yangi ko'rinishga keltirilmoqda. Nodira Husaynova, markirovka qayerda bor? Markirovka har bir buyurtmangizda ustida yopishtirilgan nakleykasi bo'ladi. O'sha markirovkasi. Xo'p. Xo'p, keyingi savollarimiz. Xo'p. Bozorlarga qachon olib tashlanadi? Rahima Habiba, savol uchun rahmat. Aytib o'tdim. Hozirda biz ish olib bormoqdamiz. Yuristlarimiz ham bekor o'tirgani yo'q. Sizlar tarafdan ham qandaydir qo'shimcha yordamlar talab etiladi agar qo'lingizdan keladigan bo'lsa. Men aytib o'tdim, qayerga murojaat qilishda siz jismoniy shaxs sifatida monopoliya hozir aytib o'taman. O'zbekiston Respublikasi Monopoliyaga qarshi qo'mitasi huzurida ochilgan iste'molchilar huquqlarini himoya agentligiga murojaat qilishingiz mumkin. Murojaat qilasiz, siz arizangizni olib qolishadi, choralar ko'riladi. Xo'p, hurmatli hamkorlar, savollaringiz bo'lsa bemalol yozishingiz mumkin. Xo'p. Saitova Fotima, ko'pda Telegramdagi internet magazin ko'ramiz. Bir mahsulotni bir korobkadan olishgan qanday? Ular shunga ko'p qiziqamiz. Bularni xo'p. 5 ta zakazdan boshqa mahsulotni olib bo'lmaydi. Xo'p. Анонимус задает вопрос. Здравствуйте, в магазинах продается Oriflame продукция оригинал, но ниже, чем внутренняя цена. Что делать? Я уже, как уточнил, вам нужен какой-то выход из этой ситуации. Я вам уже на узбекском объяснил, что нужно делать. Когда приходит новый новичок к вам и говорит, что в базаре продается полцены, что мне делать? Вы предлагаете ему: вот маркетинг и бизнес у нас, вот продукция. Когда ты берешь продукцию на бонус-баллы, у тебя копится в скрытом кошельке деньги. Ты, когда приобретаешь из базара, это только совет вам, чтобы уберечь этого человека от базара. Ты, когда приобретаешь в базаре продукцию, не сертифицированную, за твои деньги, ты можешь перепродавать эту продукцию другому человеку. И когда он приобретает, ты имеешь только 10% или 15% выгоду из этой продукции.
Если ты строишь бизнес в нашей компании, ты можешь вот это, вот это, вот это. Можешь выиграть. Можешь путевку выиграть. Можешь по экономической части можешь развиваться. Вы должны давать совет новичкам и уберечь их от базара. Это только совет. Вам нужно найти какой-то выход, не знаю, как сказать, нужно какой-то выход. Вы говорите только о проблемах. Я, как уже говорил, нужно найти какой-то выход. Hozirda aytib o'taman, sizlar hozir bozor bilan kurashishda bizga yordam bersalaringiz, bizga ham kompaniya tarzida ham qandaydir yordam bo'lardi. Hozir aytayotgan hamma narsalaringiz bular sizlar uchun qandaydir sabab. Bu yo'lda borishdagi to'siqlarni yengib o'tishdagi siz sababni ko'rsatyapsiz, sabablarni ko'rsatib kelyapsiz, lekin bulardan siz hech qanday imkon qidirmayapsiz-ku. Qanday men buni aylanib o'tishim mumkin, buni sakrab o'tishim mumkin, buni yoki pastdan o'tishim mumkin, yoki tepasidan o'tishim mumkin, yoki o'ng taraf yoki chap tarafdan o'tishim mumkin. Bu imkon. Siz har bir narsada imkon qidirishingizga harakat qilib ko'ring. Xo'p, keyingi savollar. Xo'p, Rabimova Yulduz savolingiz uchun rahmat. Ko'pincha Telegram kanal ko'p arifli mahsulotlar juda arzon narxda ko'ramiz, lekin bir xil narsa faqat katta sababi nima eshitishim, arzonlari Qozoqdan kelar ekan. Qozoqdan kelmaydi, bu hammasi o'zimizning mahsulot. Agar qandaydir ma'lumotingiz bo'ladigan bo'lsa, menga murojaat qiling. Bu kanalda kim egasi va qaysi hamkorimiz ekanligini topamiz va kerakli choralarni ko'ramiz. Bular Qozoq tovari emas. Hammasi o'zimizdan chiqib kelayotgan mahsulotlar. Anonymous temani qisqa variantini tashlang. To'liq varianti YouTube kanalda bor. Prezentatsiyani hozir men partner chatiga tashlayman. Anonymous yaxshi bo'ldi. Vыступленияңizdan ko'p foydali infolarni olib komandaga jo'natdik. Ishtiroklaringiz uchun rahmat. Agar ko'pgina savollaringizga javob bera olgan bo'lsam, o'zim xursandman. Xo'p, keyingi savollar. Savollaringiz bo'lsa bemalol, hozir vaqtimiz bemalol. Ariflar hamkor bo'lib magan yo'q. Rahima Habibov savol beradilar. Bitta hamkorimiz so'rayaptilar, Ariflayinda hamkor bo'lib magazinda sotuv qilsam bo'ladimi deb, katalog narsa sotsam deb. Yo'q, buni hozir biz yo'qotmoqchimiz. Iloji bo'lsa faqat magazin peshtaxtasiga bunaqa narsani joylashtirmang hech qachon. Siz boshqa odamni o'sha mahsulotni taklif berishingiz mumkin, maslahat berishingiz mumkin, reklama tarzida qilishingiz mumkin, lekin bu mahsulotimizda peshtaxtaga qo'yadigan bo'lsangiz, bu qayta sotish jarayoni hisoblanadi. Qayta sotish bo'lib qoladi. Добрый день, юзер пишет нам. Добрый день, этот блог отразится на истории консультанта? Нет, этот блог не отразится истории консультанта. Это не блог за нарушение, это блог только подозрение. Это не отразится на истории консультанта, это не будет влиять на консультанта, на закрытие какого-то звания. Если кто-то или что-то на ваше имя придет запрос, вопрос или какой-то, не знаю, нарушение с фото или какими-то доказательствами, тогда я могу открыть кейс и заблокировать вас до тех пор, пока не выяснится все эта информация. Это вопрос точно могу сказать, что не отразится на звание, закрытие на какое-то звание. Xo'p, hurmatli hamkorlar, savollaringiz bo'lsa beringlar. Hozir efirimiz vaqti chegaralangan, 20 minut
vaqtimiz bor. Agar o'zingizni qiziqtirgan savolingiz bo'lsa, berishingiz mumkin. Mana ishlash tartiblarini keltirib o'tdim. O'sha ishlash tartibim bo'lsa, qanaqadir savolingiz bo'lsa, berib qoling. Agar o'zingizda individualniy shaxsiy tarzda o'zingizda guruhingizga yangi kelganlar yoki direktorlar safiga qandaydir o'tib berish kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol vaqtni belgilashingiz mumkin. Menga murojaat qilishingiz mumkin. Men sizga shaxsiy tarzda direktorlaringiz yoki yangi kelganlaringiz uchun, yangi kelgan hamkorlaringiz uchun trening o'tib berishim mumkin. Xo'p. Xo'p, savol. Xo'p. Dilorom, savolingiz uchun rahmat, lekin yetkazib berish narxini tushirish imkoni bormi Xorazmga? Agar qandaydir taklifingiz bo'ladigan bo'lsa, bemalol info@ariflame.uz ga yozishingiz mumkin. Agar qandaydir yetkazib berish kompaniyalarini taklif qilmoqchi bo'lsangiz, o'zingiz takliflaringizni yozishingiz mumkin. Bu balkim qandaydir biz ketkazadigan, iqtisodiy tarafdan ketkazadigan qandaydir xarajatlarimizni qoplagan tarzda narxlarni pasaytirish imkonini bersa, bemalol o'zingizni takliflaringizni yozishingiz mumkin. 5 ta mahsulot zakaz qilsak ham blok qo'yiladimi o'sha konsultantga? Yo'q. Dilnoz opa aytib o'tganimdek, qachonki bu sxema faqat birinchi qadam bo'ldi. Qachonki bu konsultant 5 tadan uradigan bo'lsa, blok qo'yilmaydi. Qachonki sizni ustingizdan murojaat keladigan bo'lsa, o'shanda men blokni qaytarishim mumkin. Bemalol 5 tadan zakaz urishingiz mumkin. Faqat bu bitta sxemada ishlaganimiz uchun qanchadir qismga 1359 ta konsultantga blok tushdi. Qolgan tarafdan blok qaytarishi faqat qachonki murojaatnoma kelganda. Xo'p, Yulduzxon, savolingiz uchun rahmat. Agar yangi ro'yxatdan konsultant blok qo'yilgan o'zi masalasi yechishga ko'zim yetmaydi. Negaki pochtasi nimaligini, xo'p, pochtasi bo'lmasa, partnyoridan meni elektron loginimni olingda, menga yozing. Men elektron Telegramdan yechishga harakat qilib ko'ramiz. Zakaz urolmayapti. Karimova Dildora. Savolingiz uchun rahmat. Dildora, menga hozir murojaat qilsangiz, bu blok masalasini ko'rib chiqamiz. Xo'p. Xo'p. Keyingi savol. Nodira Husaynova. O'zingizni tanishtirib o'ting. Boshida kirmaganman. Xo'p, hozirga kirganlarga tanishtirib o'taman. Mening ismim Shohruh. Ariflame O'zbekiston kompaniyasida axloq bo'limining mutaxassis lavozimida ishlayman. O'zbek tilida prezentatsiya rolik qaysi saytdan olsam bo'ladi? YouTube kanalimizda Ariflame O'zbekiston YouTube kanalimizga joylashtiriladi zapis. Ariflame xo'p, keyingi savol. Assalomu alaykum. YTT ochganimizdan keyin kompaniya global ofisiga qanday dokumentlarimizni topshirishimiz kerak bo'ladi? Bu masalada men yordam bera olmayman. Kontakt markazimizga murojaat qilasiz, sizga yordam berishadi. YTT qanday hujjatlar kerak bo'lishini. Dinara, savolingiz uchun rahmat. Yetkazib berish Qoraqalpog'istonga haftasiga 2 marta qilishni iloji bormi? Aytib o'tganimdek, qandaydir yetkazib berish kompaniyalari bilan tanish bo'lsangiz, bizga takliflar tashlang. O'sha takliflarni o'rganib chiqqan holda biz boshqatdan ko'rib chiqishimiz mumkin, yetkazib berish muddatini kamaytirishimiz mumkin yoki xarajatlar kamayishi mumkin. Agar qandaydir takliflaringiz bo'lsa, bemalol biz takliflarga ochiqmiz. info@ariflame.uz ga yozasiz, takliflaringizni ko'rib chiqamiz, kompaniyani tanishamiz, suhbat olib boramiz. Agar bizga to'g'ri keladigan bo'lsa, o'zgartirishlar kiritamiz. Taklifimiz yoqadigan bo'lsa, o'zgartirishlar kiritamiz.
Husanova Sevara. Trening bo'yicha qanday murojaat qilsa bo'ladi? Yuqorida turuvchi direktoringizga murojaat qilsangiz, trening masalasida aytishib yuboradi. Partnyor chatida Telegram kanalimizga, Telegram loginimga yozish orqali trening masalasida kelishib olsak bo'ladi. Xo'p, keyingi savollar. Telegramdan shaxsiy o'zimga murojaat qilsangiz bo'ladi. Rusxon to'g'ri yozdingiz. Telegramdan shaxsiy menga murojaat qilishingiz mumkin. Partnyor chatida meni Telegram loginim bor, o'sha yerda ko'rsatilgan. O'sha yerda hamma savolingizga javob olishingiz mumkin. Nargizaxon, savolingiz uchun rahmat. Savolim, nega katalogdagi narxlar ko'tarilib ketmoqda? Buni aytib o'tganlar, agar eshitmay qolgan bo'lsangiz, bizda webinar bo'lib o'tgan 8% dan yuqorilar uchun, o'sha yerda keltirib o'tgan. Bizda hamma mahsulotlarimiz, men umumiy tarzda aytib o'taman, hech qanday ma'lumotlarsiz, to'liq ma'lumotlarsiz aytib o'taman. Bizda hamma mahsulotlarimiz tekshiruvlar natijasida o'tadi. Biz soliq to'laymiz, bojxonadan o'tamiz. Bizning mahsulotlarimiz hammasi valyutada olib kiriladi. Biz valyutaga moslab turib qilamiz. Bizga qo'yilgan hamma to'lovlarni hisobga olgan holda, biz O'zbekiston qo'ygan hamma to'lovlarni hisobga olgan holda biz mahsulotga narx qo'yamiz. Bu 6 oy oldin qilinadigan ishlar hammasi. Bu ko'tarilib ketayotgan sababi O'zbekiston Respublikasi qo'ygan to'lovlarni hammasini hisobga olgan holda biz mahsulotimizda narx belgilaymiz. Xo'p, keyingi savollar. Xo'p, Karima Dildora. Xo'p, Telegramda meni loginim bor. Partnyordan olsangiz bo'ladi, yuqoridagi direktoringizga murojaat qilsangiz, sizga aytishadi. Xo'p, hurmatli hamkorlar, agar savollaringiz bo'lmasa, webinarimizni tugatamiz. Agar savollaringiz bo'ladigan bo'lsa, meni elektron manzilim keltirilgan. Agar o'zingizni shaxsiy tarzda, xo'p, savol yo'q. Agar magazin katta assortimentda sotilayotgan Oriflame mahsulotlarni ko'rsangiz, aytib o'tganimdek qo'shimcha ma'lumot topasiz. Faqat oddiy cheklanib qolgan telefon raqami yoki boshqacha ma'lumot emas, to'liqroq ma'lumot topib bersangiz, biz uni aniqlashda davom ettiramiz. Siz call centerga emas, menga murojaat qilasiz. Hamma ma'lumotni mana bu ko'rsatilgan elektron adresimga yuborasiz. Rasm bo'ladimi, telefon raqami bo'ladimi? Hammasini keltirib o'tasiz. Keyin chorani ko'rishni boshlaymiz biz. Xo'p, savollar bo'lsa berishingiz mumkin. 3 daqiqadan keyin webinarimiz tugatamiz. Agarda o'zingizni qiziqtirgan savol yoki trening bo'yicha qandaydir savolingiz bo'lsa, o'zingizda yuqorida turuvchi direktoringizga murojaat qiling. Birgalikda trening vaqtini kelishamiz va sizning guruhingizda shaxsiy tarzda o'zingizni yangi kelganlar va direktorlar uchun alohida web trening o'tib beraman. Dilnoz, savolingiz uchun rahmat. Men buni tushundim. Bu qonunbuzarlik emas, 5 tadan olgani qonunbuzarlik emas. Faqat shubhali tarzda ko'rganim uchun bloklaganmiz. Blokni yechishda imkoni bor. Menga murojaat qiling, blok masalasida aytib o'taman qanday yechishda. Xo'p, agar Oriflame ofisida boshqa kompaniyalar sotilsa, bu ahamiyati katta. Sevara, bu ahamiyati katta. Agarda siz ofisda boshqa mahsulotlar sotadigan bo'lsangiz, bu ofisda to'g'ridan to'g'ri yopish kerak bo'ladi. Siz ofisda faqat Oriflame uchun olgansiz, boshqa kompaniya uchun olmagansiz. Siz boshqa kompaniyani mahsulotlarini reklama qila olmaysiz.
yoki maqta olmaysiz. Chunki siz bizning kompaniyamizda ro'yxatdan o'tib turibsiz. Yoki boshqa kompaniyani mahsulotini tanlaysiz va boshqa kompaniyaga o'tib ketishingiz kerak bo'ladi, yoki bizning kompaniyamizni tanlashingiz kerak bo'ladi. Bu kodeksimizda yozib qo'yilgan, bandida keltirilgan. Biz kosmetika ishlab chiqaramiz, boshqa kosmetika ishlab chiqaradigan kompaniyani agar siz mahsulotini reklama qiladigan bo'lsangiz, yoki bizni tanlashingiz kerak bo'ladi, yoki boshqa kompaniyani tanlashingiz kerak bo'ladi. Rahima Habiba, Xorazmga qanchada vaqt tovarlar yetib keladi? Mahsulotlarimizni call centerdan qancha vaqtda yetib borilishini so'rashingiz mumkin. Xo'p, sizni ofissiz. Ofis degan ofis deb nazarda tutganingizda siz ofisingiz bormi deb o'ylayapman. Yo'q. Ofisda boshqa mahsulotlarni yoki siz o'zingiz boshqa kompaniyani mahsulotlarini reklama qila olmaysiz, maslahat bera olmaysiz. Chunki siz kosmetika sohasidagi boshqa kompaniyaga a'zo hamkor hisoblanasiz. Siz bizning hamkorimizsiz, siz bizning yuzimiz hisoblanasiz. Siz bizning mahsulotlarni reklama qilasiz, maslahat berasiz. Lekin boshqa kompaniyada ishlaydigan bo'lsangiz, bu bandimizda ham keltirilgan. Yo bitta kompaniyada ishlashingiz kerak yoki ikkita kompaniyada bittasini tanlashga to'g'ri keladi. Xo'p. Xo'p, Sevara, hozir men sizni savolingizni tushunmaganim uchun uzr. Agar noto'g'ri javob bergan bo'lsam, savolingizni tushunmagan yoki noto'g'ri javob bergan bo'lsam uzr. Xo'p, qancha vaqtda blok yechiladi? Xat bildirishnomani qachon qo'limga olsam, shundagina yechib yuboraman. Hozir Dilnospor recruiting kompaniyasi ochilgan. Bunda har bir recruiting kompaniyasi o'zining talabi bo'ladi. Biz talabni qo'yamiz, sizlar bajarasizlar. U qandaydir o'zgartirish kiritish mumkin emas. Bu oldindan belgilab qo'yilgan recruiting kompaniyasi yo 3 ta rekrut yoki 4 ta rekrut qo'yiladi shu mahsulotni olishingiz uchun. Hurmatli hamkorlar, agar web treningimiz sizga yoqqan bo'lsa yoki bu web trening boshidan ko'rmagan bo'lsangiz, Oriflame Uzbekistan YouTube kanalimizda to'liq zapisni ko'rishingiz mumkin. Bu zapis saqlanib qo'yiladi. Agarda qandaydir savol, javoblaringiz yoki shaxsiy trening masalasi bo'yicha bo'lsa, bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Alohida ko'rib chiqamiz va o'tamiz. Hurmatli hamkorlar, e'tiboringiz uchun rahmat. Sog' bo'ling. Hammaga omad va yuksak marralar tilab qolgan holda sizning Oriflame Uzbekistan.